Joriy yilning 19-iyul kuni soat taxminan 11:30 larda Toshkent viloyati Bo'stoliq tuman hududidan o'tgan TOR-R12 avtomobil yo'lining 68-kilometrida Chorbog' yo'nalishidan Toshkent shahar yo'nalishi bo'ylab harakatlanib ketayotgan BMW X5 rusumli transport vositasi o'z yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Lacetti rusumli transport vositasi bilan to'qnashuv sodir etadi. To'qnashuv natijasida X5 BMW rusumli transport vositasining haydovchisi rul boshqaruvini yo'qotib, yo'l chetidagi dala maydoniga kirib ag'darilib ketadi. Ushbu yo'l transport hodisasi natijasida BMW X5 rusumli transport vositasi haydovchisi 1987 yilda tug'ilgan haydovchi voqea joyida vafot etgan.